Arzu! Podyom! Ağzım hala çıkmam ben turdum. Ama cengavar paçasını gelesin, podyom! Kana oddi askar, cengavar şaylik! Podyom! Hotun kan! Oddi askar! Oddi askar, yüzünü yuvup, non işte tayarlap, yana işi de devam edip. Bildiniz mi? Yürüdü ne bakıyorsun? Dümelip gitken nasıl kıyız kıdır yapmam. Ama bizim yürüdü ne oluştu ki? Kana, ortumdan aşkarı gelin oluştuk mu için? Kadem boş. Yavaş bey. Vakti duruşu, non işte tayarlaşı. Appakına kızızge tayarlayın, uğurgansın. Kızım, okuşge tayargelik kur yaptı. Bu okum oğlum oluş gerek. Oluştan tayarlayın boşu, arkamdan. Kana, oddi asker. Oluştuk mu için aşkarı gel. Kız, bak. Eh, daimi. Vay, namınca kalp gitti. Her dönem güde kütüradı. Sokatıp gittim. Mahliyo. Yaxşı mısın? Yaxşı, o'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Har doimgidek. Namuncha chiqishingdanoq telefoningga qarayasan. Yana o'sha jasurmi? Yana o'sha jasur. Voy, nimasini yoqtirasan o'sha jasurni? Mahliyo, sen ularga meni ko'zim bilan qara. Keyin men senga aytsam, odamlarni tashqi ko'rinishiga qarab baho berilmaydi. Odamlarni ko'ngliga qarab baho beriladi. Ko'nglaga? Voy, ko'nglimni ko'chasi. Nima degani? Masalan, seni ham ko'rgan odam aqlli, avochi deb o'ylaydi. Aslida hech unaqa emassan. Aslida qanaqa? Aslida hech qanaqa ketdik. O'zi sen umuman hazirimga tushmaydigan bo'lib qopsan. Voy, hazirlaring biron qo'pol o'zingga o'xshab. Hech ham qo'pol emas, Mahliyo. Albatta, yur, ketdik. Tezroq. Oğlan katı yurttu indi he. He, hoş geldin. Aleyküm assalam. Yürü vur şuna kılıp, yürü vur. Neş telefondan başını kotarma. Nanıştaki keseyin hem telefon ya karab ki. Aşkhanaki kırseyin hem aşkhana deyem telefon da otur. Hani vannaki kırgen ineyem apkırıp git. Dada. Yürü vur şuna kılıp. Nime dede? Böyle degen iş kılgın de yapma. O, men, men. Bilesem mi kanaka odam bo'lganman ben? Kanaka? Yaxshi odam bo'lgansiz. Armiya xizmatidan kelgan zo'xotim uylangan ben. Ana, necha yoshimda uylangan ben senga? Esimde yo'q, dadasi. Nega esingda bo'lmaydi, esla. Kecha yegan ovqatim esimde yo'q. 22 yoshimda uylangan ben onangga, 22 yoshimda. Eslab qolgan. Ha, to'g'ri. Ha, sen necha yoshga chiqding? 26-ga. Yuraver shunaqa qilib. 30 yoshga chiqqaningda ham uylanmaysan san. Yürü uğrasan şuna kadar. Uylanadı. Telefonu ankayıp, telefonu ankayıp. Buldu, buldu dedesi. Uylansın da, uylansın. Ucuzu bozu, uylanadı. Uyan bekar yürgeni yok. Doğru mu? Doğru. Uyanıp dedin sana oğlum. Yatılıptan keç keçe bana kolada telefonu çişmiydi. Kızla bile esimiz yazışken, yazışken. Ha bu yan işte. Doğru mu bana? Hali geçe dedesi. Telegramda şuna hangi gifli köpeyip getipti. Uz kızlarım bile kurdum. Hali gibi amnaka. Da yüreği çala, atır güllaki, kıyın gifler var bilesin mi? Oya. Kuzini çakçaytırma, kuzini çakçaytırma. Kuzini ben kızart getirdim. Ay men nime dertte, Hüseyin nime dertte. Bağdan kesen tağdan gelesen ha ya. Yani telefonumu titkiledin mi? Ya titkiley, daha neyim bu gendin ki gün? Ya titkileyenim, yo, nime titkilerken mi? Onda bu yüreği çe varlığını katten bildiniz. Menge kuzlarını çakçaytırma ki, hum mu? Ben telefonu titkilegenim yok. Haligen o dükkanlarım yaptı bana kursa çıkan. Bunda taşkarı için bilesem mi? Haligen de her cuma günü bana gifle Jonathan'la. Cuma mübareydi. Doğru mu? Doğru mu? Hani. Böyle degen iş kılaylık. Meyen kare. Buna kıyırır mı? Kesel bok polesen. Kuzinden ayrılıp polesen bolan. Hani. Ozu kızarıp da bir yatamanı. Bu ne mi bu? Telefonu kara vurgen de bu da. Başka ne mi böyle?
Kıskası, meye kara. Hey! Çırali yaş kızlardan top. Fes top. Yazdı ahirge küzdü başı getoy. Hop oladı. Siz ne dediniz şu? Tamam. Ahir pahir yeni yıkıştı. Üylenesen. Üylenesen. Tamam. Toy. Boldu. Üylenesen. Boldu. Gapi yok. Uzun zor çırali kızlardan topanlar. Evet. Daha halesen. Hala yaşma. Ya yaşamazsan. Boldu. Bu ne ki yürüsün yürü uğrasan diye etmen. Yazdı ahirge küzdü başı ge. Huda halese. Toy. Şu bu yıl üylendiremez sen. Üylensen ne üylenesen. Üylemesen yine üylenesen. Bo'ldi, tamam. Boshqa gap yo'q edi, tamam. Toy. Nima xo, nima? Nima gaping bormi, gapir? Gap yo'q, bo'ldi. Duo qiling, ishga boring. Shunda bo'ladi. Bu boshqa gap. Amin. Ilohim, peshiningga yosh qiz kelsin. Kelin kelsin. Nevarali bo'laylik. Oying ham rohatingni ko'rsin. To'g'rimi? Amin. Allohu akbar. Bor, ishingga bor. Telefonga ham qayurma. Yerta roki. İyi. Nima bu hamma yo palapats? Xotin! Eshitaman, o'tamayman. Bu nima ahvol? Bu nima palapatslik uchun jahon urushiga o'xshab ketdi-ku? Murojaat qilishga ruxsat bering. Ruxsat? Ha, qizingiz o'qishga shoshilib ketayotgan ekan. O'shanda qaysi birini kiy deb shunaqa qilib palapat chiqib ketibdi-da. Bu sen tarbiyang. Sen qizingga shunaqa tarbiya berganki, shunaqa palapat tashlab ketgan. Yo'q. Men tarbiyamman. Ha? Men tarbiya berayotganda siz qayerda edingiz? Ha? Aytayma. Qayerga ketib ketganman? Ruxsat bering aytishga. Ruxsat? Ruxsat bo'lsa, ha, rayon may rayon, ha, yurgansiz. Tumanma tuman. Xotin? Tarbiyasini esa, men o'zim qilaman. Oddiy askar! Birinchi xotin! Ha, ay qara. Xullas, avarasi man harbiy bo'lganman-ku. Harbiy bo'lgan, lekin komandirovka, komandirovka yurishim kerak. Yo, tushunaman. Ha, o'ziga ham necha marta aytganman, komandirovka yurmayman deb. Bormagansan? U yerlarni havosi menga yoqmaydi-da, dadasi. Bu yerni havosiga o'rganib qolganman. Atsavit! Meni buyruqlarimni e'tirozsiz bajarishing kerak, tushundingmi? Bajaraman. Tozalab beraman. Xullas, menda shunaqa gaplar. O'zingizda-chi? Menda juda jiddiy gaplar bor. Yo'q, qanaqa? Ano. Uyimdagilar. Shu endi tezroq uylantirishmoqchi. O'shanga boshqa san bilan ham ko'risha olmasam kerak. Bu nima deganingiz? Nima deganim? Shu boshqa qiz topishadi. Endi bilasan, chirin tashvishlar boshlanadi bu to'ydan keyin. Endi uyda ayolim turib san bilan ko'rishib yurmayman-ku. Keyin to'ydan keyin bilasanmi? Dada bo'lar ekanman. Yo'q. Ha. Orzu, o'tir ya, shoshma. Hazillashdim-ku, darrov arazlab olasan. O'qishingni kutolmasam kerak degan ma'noda aytdim. Hali o'qishingga ham 1 yil bor. Yo'q, faqat shu ma'nodami? Ha. Uydagilar ham jiddiy tura olishgan, bu yil uylantiramiz deb. Yaxshi. Lekin meni yana 1 yil o'qishim bor. Undan keyin o'qishim qolib ketadi, Jasur aka. Qolib ketmaydi. To'ydan keyin o'zimiz o'qita olamiz. Sen tezroq uyingizga yetgan. Men ham uydagilarimga yetib, sizlarga tezroq boraman. Mayli kuya, lekin xabaringiz bor. Dadam harbiylar-ku. Opamlarni, xo'jayinlarini ham o'zlari chertib-chertib tanlaganlar. O'rtoqlarini o'g'illariga uzatganlar-ku opamlarni. Nima? Dading harbiy bo'lsa-lar, bu yon atrofdagi hamma harbiy bo'lish kerak deganimi? Unaqa degani emas. Bo'ldi unda. Men ham oliy ma'lumotli bo'lsam, dadalarga yetgan. Faqat shu soham boshqa. Bilaman, Jasur aka. Faqat biz uyimizda dadam aytgan degani degan bo'ladi. Bilsang bo'ldi. Dadalar bilan o'zimiz gaplashamiz. Yo'g'ini uydagilarimga qo'yib ber. O'zingiz hal qilib kelishadi bor. Bo'ladimi? Bo'ldi, kelishdik. Qornim ochib ketdi, bu narsani oling. Manchi? Sanamaysan. Jasur aka. Xo'p, hazillashdim. Qara orasmi?
Murojaat etishga ijozat bering, o'rta mayor. Shoshmay tur. Tugatib olay hozir. Amal. Kim o'qib qo'yarkanman? Astavit, xo'sh, nima gaping bor? Kecha aytish esimdan chiqibdi. Orqa mahalladagi Zuhra opa nomidan Orzuga sovchilikka chiqishdi. Biram yaxshi odamlar, biram yaxshi odamlar. O'zimizga o'xshagan soddagina, kamtargina, kamsuqumgina odamlar ekan. Zuhra dedingmi? O'g'lini. Ana Polat emasmi? Ha, Polat, Polat. Ye. Olas. Kelib kelib mag guldek qizimmi? O'sha ishlari chiqib ketadi-yu bolani. Nima gap? Men erkakka o'xshamaydim do. Da, uni ustiga dars sport bilan shug'ullanadi, ki o'sha armiyaga bormagan. Tavba qildim, birovning bolasidan kulish yaxshi emas. Ya, men buni ustidan kulmoqchi emasman. Yo, kuldingiz-da hozir. Unaqa deysiz, bunaqa deysiz, ozg'in deysiz, oru deysiz. Endi birovning bolasi-ku, shu ahvolda bo'ladi endi. Onasi. Men uni ozg'inligidan, ustidan kulayotganim yo'q. Lekin bir narsani bilib qo'ying-da. U sport bilan shug'ullanmaydi-ku, kerak bo'lsa. Tushunyapsanmi? Oldin bir armiyaga borib kelsin da, menga erkakka o'xshagan, qalin, tetik, sport bilan shug'ullanadigan yigitlar kerak. Yo, u bo'lmaydi. Yo, endi bunda o'ylab ko'rish kerak. O'zimizga o'xshagan sodda odamlar ekan. O'shaning uchun nima deysiz endi? Sizni roziligingiz kerak-da. Xullas-chi, onasi. Men unaqa negodlikka qizimni bermayman. Hamisha shu. Bu uyda men bormanmi, yo'qmanmi? Astavit. Smirna. Kurugam. Şagam marş. Assalamu alaykum ayı. Ve aleyküm assalam. Geldin balam. Çarçam yapsın ha? Yo yo yo. Otur otur. Yapın bar. Tinçliyim ayı. Tinçli, tinçli. Otur. Bulaqa, bulaqa. Mene. Otur. Mene. Mene. Ben bir resimlerini kur. Bu ne mi? Bu ne mi? Kimle deyip sorayım. Böyle kızla. Kelilik ki namzatla. Ana. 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 Hop. Mene ben bu kız. Kurdayım mı? Çıralik yine. Ko'xlik kina. Maktabda o'qituvchi ekan. Birinchi sinf o'quvchilariga dars berar ekan. Bumi? Ha? Buni do'moqligini qarang. Ertaga to'ydan keyin xudo siylab yana semirib ketsa, bu bilan ona bola bo'lib yuramizmi ko'chada? Kibeqa. Yoqmadimi? Yo'q. Yoqa olamiz bo'lmasa buni. Xo'p. Mana, mana bu qizni qara. Chiroyli kina, ko'rdingmi? Stilist ekan. Xudo xolisa, shu qizga uylansang, soch turmaklarim tekin bo'ladi. Keling, oyi, shu soch turmaklaringizga pulni har kuni men beraman. Faqat bu qizga uylanmay. Okay. Yoqmadimi? Yo'q. Bo'lmasa mana, mana ko'r. Ana. Qalay, yoqdimi? Buni ko'zini qarang. Istara ham shunaqa suv bo'ladimi? Bu odamni yeyman deb turibdi-ku. To'ydan keyin aniq ajrashib ketaman agar shu bilan to'y bo'lsa. Ha, to'g'ri aytasan. Ko'zlari chaqchaygan ekan. Menga ham yoqmadi. Bo'pti. Mana mana bularni ko'r. Mana bu qizni ko'r. Mana qara qara mana. Oy, chiroyli. Ha. Rostdan uylantirmoqchimisiz? Aniq uylantiramiz. Unda bitta qiz bor. Agar xop desiz, o'sha qizni uyiga siz olib boraman. Bitta uydagilar bilan gaplashib ko'ring. Yana esimiz keldimi? Ha? O'sha esimizlashib yuradigan qizingni, to'g'rimi? To'g'ri topdimmi? Ha, o'sha. Ha. Ertalabdan kechgacha esimiz, esimiz boshqa qiladigan ish yo'qmi qizni? Ha? Menimcha shu ertalabdan kechgacha shu esimiz yozadigan qiz yaxshi bo'lmasa kerak-ku deb o'ylayman. Nima yaxshi bo'lmaydi? O'zidan o'zi SMS yozmaydi-yo, oyi. Bu kechqurun nimadir so'rasam javob qaytaradi.
Uzdan uz yazmaydı ki. Ben yakala. Ertalabdan kechgacha, begona yigitga yana bergan savollaringa javob beradigan qiz yaxshi bo'lmasa kerak. Undan ko'rasi o'z vaqtida yotib, o'z vaqtida turish kerak yaxshi qiz. Bildingmi? Nima, uni boshqa qiladigan ishi yo'qmi ismingiz yozishdan boshqa? A? Bo'lmaydi. U qizing bo'lmaydi. Bo'ldi. Begona deysizmi? Begona, bo'ldi. Begona emas, soya? E? Xo'p. Hozir masiga bitta narsa ko'rsataman. Nimani ko'rsatasan? Nimani? Bir daqiqa hozir ko'rsataman, oy. Ko'rsat. Nimani ko'rsatmoqchisan? Begonaligini. Siz o'tirib turing shu yerda. Ko'raylik-chi. Nimani ko'rsatar ekan? Shundoq qizlar yoqmasa ya. Esimiz yo'sa degan qizmish. Yarim tunda uxlamasdan esimiz yo'sa degan qiz yaxshi qiz bo'larmidi? Tövbe kıldım. Topken kızıyla. Bu miydi o kız? Ben kızı çıroyu. Hani gelişken. Ben de çıroylu kızlarını. Uyulup dirilip zor kadar topsam. Yok mu gelmiş? Bana. Hı? Bu ne oluyor? Neyken bu? Koray. Ay anası. Nima baqir chaqir qilib? Butun uy boshingni ko'taryapsan. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti? Mana, ko'ring. Nima ekan bu? Shu sizni armiyada oyimga yozgan xatlaringiz. Hozirgi zamonaviy til bilan aytganda SMS. Qattonli. Shkaf ichidan. Nima olasan? Qursin seni. Bar joyiga, joyiga qo'y. Nega birovni xatini o'qiysan? Kop-kotta bola. Xo'p, dada, siz bu armiyaga ketganingizda hali oyimga uylanmaganingiz to'g'rimi? Ha, uylanmagandim. Bizning paytimizda armiyadan keyin uylanardi. Nima? Men ham shuni aytaman-da. Hozir bitta qiz bilan SMS yozsam, oyim noto'g'ri o'ylayaptilar. Ey, men qara nima bo'lyapti bu yerda o'zi, ha? Tushuntirgin. Her kuni SMS silashib turadigan qizi bor-u, o'shaga uylanaman deyapti. Bumi? Hı? Uylanasanmi? Ha? A bo'ldi, buni nimasi yomon buni onasi? Yaxshi-ku uylanaman degan bo'lsa. A uylanaman desa bu ertaga to'y degani emas-ku. Sen ana chiroyli kiyimlaringni kiy, ko'chaga chiq. Ha, singling bilan birga bor surishtir. Sovchi bo'l. Agar bu tagi taxta bir yaxshi bo'ladigan bo'lsa, qiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa, nimasi yomon buni? To'y. Shuni aytaman dada. Bo'pti, ko'ndirdinglar. Ha, bu boshqa gap. O'sha qizingni manzilini menga ber. Shu haftada Sochilikka borib kelaman. Bu boshqa gap. O'zim moyjonim. Bari, su kelma. Hozirgi yoshlarda bet degan narsani o'zi net. Net, net. Bor, shuni qil. Bor, joyiga qo'y xatni. Xo'p. Bor. 20 tacha yozgan ekansiz, dada. Ha, nechtaligini ham biladi. Uyatsiz. Nima qilyapsan qizim? Oyi, shunchaki telefonda o'tirgandim. Ko'z ochib yumguncha bir pasda katta qiz bo'lib qopsan-a. Mana xabaring bor. Sovchilar bir kelib bir ketyapti. Xudoga shukr. Endi shularni tanlab-tanlab birontasi bilan uchrashuvga chiqsang, gaping-gapingga to'g'ri ketib bo'lsa, taqdir bo'lsa to'y qilarmidik? Oye, hali o'qishim bor-ku. Uchrashuvga chiqib nima qilaman? O'zi baxtli, muammosiz yashayapman-ku, oye. Turmushga chiqish muammoli deb kim aytdi? Ha? Mana, oping. Turmushga chiqdi, baxtli hayot kechiryapti. Ikkita bolasi bor, uchinchisiga ikki qat. Shaxsiy hayotim juda ham zo'r. Baxtli bo'lganlar. Xo'p, oye. Bo'lmasa, shu darslarimni qilib olay, keyin bu mavzuda yana gaplashamiz, maylimi? Mayli. Agar uchrashuvga chiqmasang, ana yigitga ayt, uydagilarni jo'natsin. Dadang boshqa odamga berib yuborsa, mendan o'pkalanib xafa bo'lyurma. Qanaqa yigit, oyi? Meni aldayman deb urinma. Men hamma narsani bilaman.
Oye, kimin aytayotganingizni umuman tushunmayapman. Tushunmayapsan? Tushunmaysan, tushunmaysan. Men qara. Uydagilarga ayt, odam jo'natsin. Bo'lmasa dadang boshqa odamga uzatvaradilar-da, chapaginchalib o'tirasan. Telefon qil, odam jo'natsin. Oye, hech qanaqa yigit yo'q. Oye, xolam kelib qoldilar mı? Qay odam bilay, ketyapman deganiga allama hal bo'ldi. Yo'l bo'ldi, ushalib qolgandir de. Kech qolib ketmaysizlarmi hozir? Nima edi? Kech qolsang nima bo'pti? Namcha? Oyoq kuygan tovuq o'xshab tipichlamasang. Ha? O'zing ham uylanaman deb o'lib turgan ekansan-da, ha? Yo'q, oyi. Shunchaki orzularniki hozir boshqa sochilar ham kelgan ekan. Shunga siz oyingiz emasmi deb so'raganiga hayron qoldim. Aytma deyman. Oyim hali uydan chiqqanlari yo'q, demaysanmi? Aytdim, oyi, aytdim. Dadasi bilas harbiy. Harbiy boladan sochilar kelgan ekan. Shunga hozir dadasi yoqib qolmasin deb xavotirdi. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Bilmasam, ay tovba qildim. Ha, ota degan ham do'o qizini ko'nglini so'ramas ekan-da, a? Bo'pti, tezlash. Oyi, bilmasam. Bo'lmasa. Dadasi qattiq qo'l odam. Ha, bo'pti. Bo'lmasa yaxshi. Tezlash. Qani boraveraylik. Balki xoling ham yo'l bo'ldi, uchib qolamiz. Yo'ldan ola qolamiz, yuring. Ha, bo'ldi, bo'ldi, yur. Bo'la qol. Dada. Nima qilyapsiz? Hech narsa qotganim yo'q. Ha, choying tayyor bo'ldimi? Ha, hozir damladim. Xullas. Shu sochlar menga yoqyapti-da. Bilasanmi? Buni otasi meni do'stim. O'zi ham yaxshi yigit. Menga o'xshagan harbiy. Qo'ysiz-chi, dada. Kızım, baribir qachondir ota uyingdan ketib o'zingni haqiqiy uyinga borasan. Yo, yo, sen bunaqa xafa bo'lmagin-da kızım. Hozirchi oying chaqirganda sekin choy olib borgin-da kirib gapirishga ruxsat ey. Salom bergin-da qaytib chiqqin. Fakat kadını dikkat tutup yürüyün ha mı? Hop dede. Kızım çay yap gelin. Ana, ayı çakı da yaptı bana kal. Kal. Kadını tut. Dik dur ha. Qadir to'g'rilar. Tamirim tortib qolyapti, oyi. Choy ichilib. Voy, rahmat. Men gazda ovqatim bor edi, tegini o'chirmay kelibman. Voy, rahmat. Men chiqa qoling. Voy. O'tiringlar, u oye. Bu nima qilgani? Ha? Nima qilgani? Oye. He, oyilama, oyilama. Endi butun xalq Rustam akaning qizi bukir ekan deb aytib yurishadi. Uyalmaysanmi? Ha? Sharmanda. Oy, sharmanda. Kechiring, oyijon. Iltimos faqat dadamga aytmang. Aytaman. Bir aytayki, bir ta'ziringni bersin. Mazza qilaman o'shanda. İltimos, jon oy. Aytmayın dadamga. Bu nima qilganing? Ha? Shuni qayam bo'ladi. Assalomu alaykum. Bir ursam. Eshik taqilyapti, och.
teşrik atıracağım ne bulsun. Kadamlarıyla kutu bulsun ilahi. Amin. Allah'a ekber. Hoş geldin. Biz haligi arzu degen kızızge soçlik kike genedik. Kısayacağın da haligi ama değillerdi. Bulbul. Bizde bir bulbul var. Sizlerde bir gül var eken. Uzur soru gene aybiyo. Bulbul ile ne işgiledi? Bizde bulbulumuz oli malumatli. Oli kohlarını bitirip yaş joy keşke kirgen. Oli giyem yaşı hudoyga şükür. Ha, diyanım esli, kuşli, çimiydi, çekimiydi, tarbiye koruya, hullas. Bu ne diyen yigitti, aylani? Yaşı, yaşı. Oy, hayolumdan çıkıp da. Kızım, çoğap geli. Hazır. Hazır. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Hoş geldiniz. O'xshlar bilan charchamayapsizmi qizim? Yo'q, rahmat. Salom alaykum. Biram odobli, biram chiroyli qiz tarbiya qilibsizlar. Ko'rgilik. Ha, nimasini aytasiz? Juda odobli. Dadası oturursun mu? Sovçuların gitti mi? Ay Allah'a şükür gitti. Kızgı. Dostum. Nukol. Sovçuları kekince. Kudabuliylik, kudabuliylik deyip. Halı canını koymaya durdu. Yine sovçuları gitkendeki telefonu kumi koydu. Ha, ula kaydıp gelişmeseyim gereği. Ne mege? Hayo, endi qizingiz ma'qul bo'lmagandir-di. Nima? Kimsan? Mayor Rustam Obidovning qizi kapitanning o'g'liga ma'qul bo'lmaydimi? Ko'ydimmi ko'chasi? Murojaat etishga ruxsat eting. Ruxsat. Menimcha shu ikkinchi kelgan sovchilar yaxshiga o'xshaydi. Menga ham ma'qul bo'ldi. Bola ham ishbilarmon, o'qimishli, toparmon tutar bo'lgan ekan. Ota-onasi ham, qarindosh urug'i ham muomalasi yaxshi ekan. O'shanga nima deysiz? Menimcha qizingizga ham shu ma'qul bo'lib turibdi. Ha. Shunaqa degin. Shunaqa. Ha. Sen surishtirdingmi o'zi? U bola armiyaga borgan ekan. Ha, buni surishtirganim yo'q, lekin o'qimishli, o'qish bilan vaqti bo'lmagan bo'lsa kerak. Nima ahamiyati bor buni? Yaxshi odam bo'lsa bo'ldi-da. Bu nima degani? Nega ahamiyat bo'lmasa ekan? Bizi paytimizda armiyaga bormaylikka umuman qiz berishmasdi. O'sha sizni paytingizda. U zamonlar o'tib ketdi. Hozir boshqacha. Mana qara. Qanaqa qilib vatanni himoya qila olmaydigan odam ertaga o'z oilasini himoya qiladi. Xo'sh. Hozir armiya biz paytimizda armiyada 2 yil bo'lardi, bilasanmi? Hozir bir oygina. Ha shunga ham borib kelmasa yo'q. Armiyaga bormagan yigitga men qiz bermayman. Tamam. Xo'p bo'ladi. O'rtoq kapitan, mayor. Meh, mene ıssız ıssız çoydan iş. Hızlatan kogan dursun. Hop. Şimdi meyin kare. Nime buldu? Gepir. Kızı ailesi, kızı uzu, kurduyum ben gepleştim. Kurdum, gepleştim. Odobli, haligi ibali kız eken. Yaşı terbi kurgen kız eken. Makul mu senge? Makul. Bu mesi toy bir yok. Oldu, oldu, başlıyoruz. Toylar mübarek. İbrahim, İbrahim, toyda yetkesin. Yavr canım, cesur. Kim bana? Bir atoy beni indi oğlum. Kim? Bu da halese seni hep ilendiremez. He? Hey, hani ne buldu? Ne geldi? Kovagina kar yaptırdı. Kızı dadası razı olmadı. Ya bu ne geldin? Ne razı olmasın ki? Ahır, uzun bilgen kız, uzun gaplaşıp yürgen kız kim bu? Ha? Ben gaplaşken bulsam, kızı bilen gaplaşken ben. Koyu, dadası bilen gaplaşmayken ben. Tövbe kıldım, tövbe kıldım.
Menga qara, nimaga yoqmaydi? Nima, qayerimiz kam? Nima kamchilik topishdi bizda? Oilamiz to'g'ri kelmas. To'g'ri kelmaymiz? Nega? To'g'ri kelmas ekanmiz. Voy. Ey, menga qara, bunday shaxdam-shaxdam bir savollar berib, bunday bilib kelmadingmi aniq-taniq qilib? Nega sharpayasan? Kap-katta bola. Voy, to'g'ri qildim. Xatimiz yoqmaydi, a? Ey, menga qaralaring. Bunaqa nima degan gap bu, a? Bunaqa ichib olmayman. Qudanikiga borib, o'zim shart-shartda gaplashib kelaman. Dadasi qo'ying, yana bir baloni boshlab o'tirmang. Hech narsani boshlamayman, shart-shartda borib gaplashadi-da buni. Endi yetdim deganda yo'qotamizmi onasi? To'g'ri gapingiz. Faqat ehtiyot bo'ling-da gaplashayotganda. Ha, xo'p, bo'ldi. Yaxshi bo'lib kelaman hammasi. Dada, bor. Endi nima bo'ladi-ya? Ish qilib oxiri bahayr bo'lsin-da. Demak, Afg'onda xizmat qilgan ekansiz-da? Afg'onda bo'lganman-da men. Ha, o'sha urushda o'qamaganman, aka. Ha, jarohatini ko'rsatardim-u, sal nozuroq joyda aka. Shartta emas, inshaalloh. O'zim asosan vertolyot uchardim. Ha, uchuvchi bo'lganmisiz? Ha. Bir kundek Afg'onistan chegarasidan o'tib ketib qolganmiz. Yo'q, bura. Ayolimda bir rus tilini bilmaydigan uchastik bilan uchib qolgan edim. Ha. Shunga xaritaga qarab ketgin, xaritaga qarab ketgin desam, u ora-orada Nivalnavaysa, Nivalnavaysa deb qo'yardi. Aytib yana bir xaritaga qara. Sen Nivalnavaysa dedi. Shunaqa qilib turmadi, shu gapni qaytardi, bir vaqt o'z yorimiga kelib, "Vot teper Valnavaysa" dedi. O'sha payt chegaradan o'tib ketgan ekanmiz. Chegaradan o'tib ketib qopsilar. Voy, mayli, mayli, uzr, uzr, uzr aka, uzr. Mehmon kelyapti, mehmon. Chiqsi yo'q, chiqsi yo'q. Voy, buraqa qiziq voqealar ko'p bo'lgan. Ha, ha, ha. Endi haligi sizni xavotir bo'lmasin deb, ha? Chegaradan o'tib ketib qolganingizni bilmay qolgan ekanda u ham. Ha. Ya qoyil, qoyil, qoyil. Endi Rustam aka, ha. Bunday qarasam o'zimizdan ekansiz. Jaydar yigit ekansiz aka. Ha, ha, shunaqa. Endi shu o'zimizni masalasiga qaytsak degandim. Menimcha siz bilan bir qarorga keldik. Kelishib oldik aka. Lekin meni hali aytgan gapim o'z kuchida qoladi. Yo'q, bo'ldi aka. Kelishdikmi? Kelishdik aka, yo'q, bo'ldi. Qanaqa gap bo'lishi mumkin edi? Bo'lsam sizni kuzatib qo'yaman o'zim. Yo'q. Bir pele choy ichmaymizmi aka? Bizda qonun hammaga barobar. Bizda harbiy intizom. Choy ichaman desiz, choy paytda kelishingiz kerak. Bo'l, bo'l. Xudo xolasa. Yes. O'g'limiz armiyaga borib kelamiz. Keyin choyni baburcha ichamiz. Amin. Alloh yoshlarimiz qo'sha qarsin. Rahmat. Rahmat, rahmat aka. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat. Salomat. Alo. Orzu. Keldimmi? Eshigin tegidami? Nimaga hazillashma, chiqa qo. Yaxshimisan? Yaxshi. Tuzumsan? Qiynalmadingizmi? Yo'q, endi qiynalaman. Biroq ichida hamma narsani ko'rdim. Ko'p narsa o'rgandim, lekin seni ko'rmadim. Bu sovg'a menga? Ha. Kim ekan qizim? Dadangizga. Assalomu alaykum. Jasurbek, Jasurbek. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? O'ziz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Armiyadanmi? Armiyadan. Yaxshi. Sizni ko'rib ketdim, keldim. Juda yaxshi. Arzimasa ham. Sizga. Rahmat, rahmat. Mana qizim. Abu armiyada qasamiyat qabul qildingizmi? Albatta. Shunaqami? Ha, juda yaxshi. Bo'lmasam-chi? Endi kuyovlik qasamiyatini tantanali ravishda amalga oshiramiz-da, kuyov. Xo'p bo'ladi dadajon. Atlang. O'rtoq mayor. Rahmat, rahmat. Uyga kiramiz. Mayli, boshqa safar kelarman. Shunaqami? Sizni ko'rib ketib keldim biroq. Ha, mayli, mayli, rahmat, rahmat. Ha, yurdim. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Mayli.
yo'q. Hammasi yaxshi bo'ladi qizim.